Hammaga salom, sizlar bilan Shahar o'rtoqlar. Bugungi videomizda juda ham ko'pchilik qiziqish bildirayotgan, lekin O'zbekistonda deyarli hech kim bir o'tirib tayinli to'liq obzor qilib bermaydigan va o'zini fikrini bildirib, o'zi sotuvsi bo'ladimi, yo'qmi, qaysi bir qanaqa ishlab beradi degan ikkita modelimiz bor ekan. Va aynan mana shu ikkita modelimizni to'xtaylik. O'zimni obunachilarimga va sizlarga butun shu O'zbekistondagi qiziqish bildirayotgan muxlislarga chiroyli obzor qilib beraman dedimda. Bugungi videomizda Poco X8 Pro Max va Poco X8 Pro aynan mana shu ikkita modelimizni o'tirib chiroyli qilib tekis obzor qilamiz va to'liq o'zimning fikrlarimni bildiraman, qaysi birini olish kerak va ikkalasini qanaqa farqlar bor, aynan mana shu narsalarni tushuntirib beraman. Mana shu narsani qadrlagan holatda o'rtoqlar, videomizni boshidan bir dona like va kanalimga bir dona obuna bo'lib qo'ysanglar, sizlardan umuman boshqa narsa so'ralmaydi o'rtoqlar. Va videomizni boshlashdan oldin prevyularimizni chiroyli qilib yasab berayotgan Timurga alohida rahmat aytib ketamiz. Kanalni shunday ekran yerida chiqarib qo'ydim. Meni nomimdan borsanglar, dizayn ishlarni barchasini arzon narxlarda qilib beradi. Ana endi sizlarni ko'p kuttirmagan holatda videomizni sekin boshlasak ham bo'ladi. Keling, birinchi bo'lib Poco X8 Pro Max telefonimizning xarakteristikasi bilan tanishishni boshlaymiz. Displeyimizdan boshlasak, displeyimiz AMOLED 683 dyum 120 Hz ni to'laqonli podдержка qilib beradi. Maksimal yoritib bera oladigan yorug'ligi 3500 nitni tashkil qiladi. Protsessorimizga keladigan bo'lsak, hozirgi kundagi eng yaxshi protsessorlardan biri qo'yilganda bemalol ayta olamiz. Ya'ni MediaTek Dimensity 9500S. Bilishinglar uchun aytaman, protsessorimiz flagman darajaga eng yaqin protsessorlardan biri hisoblanadi. Agarda hozirgi protsessorimiz oxiri 9500S modeli, ana o'sha modelimiz 9500 ni o'zi bo'lganda to'liq flagman hisoblangan bo'ladi. Lekin bu degani protsessorimiz kuchsiz degani emas. Hozirgi kundagi har qanaqa o'yinlarni bemalol maksimal grafika va maksimal FPS'larda ochib bera oladi. Va hattoki agarda telefonimizda stream qilmoqchi bo'lgan taqdiringizda ham protsessorimiz bemalol streamni podдерживать qilib bera oladi. Hech qanaqa ortiqcha laglar bo'lmaydi yoki bo'lmasam ortiqcha qotishlar yoki kачествоni tushirib olish degan narsa bo'lmaydi. Operativ pamitimiz 12 GB ni tashkil qiladi va doimiy xotiramiz 256 talik va 512 talik versiyalari mavjud. Shoxi 128 talik versiyasi yo'qmi, arzonroq bo'lardi, o'shani olardim desanglar, yo'q o'rtoqlar. 128 taligi juda ham mana shunga o'xshash boshqa telefonlarda ham ishlab chiqarmayapti. Sababi telefonimizning bor mощностini olish uchun 128 talik kamlik qiladi. Shuning uchun ham 256 talikdan minimum boshlangan va 512 talikgacha bor. Kameramizga keladigan bo'lsak, ikkita 50 megapikselni tashkil qiladi. Oldi frontalni, ya'ni selfie kameramiz bo'lsa 20 megapikselni. Rasm olish borasida umuman muammosi yo'q. Ranglarni qanaqa bo'lsa, o'shanaqa kачествоda, o'shanaqa rangda boyitib yaxshi chiqarib bera oladi va kamiga AI generatsiyalar ham bemalol o'rnatilgan. U orqali ham juda ham tiniq rasmlarni tushirsanglar bo'ladi va video olish borasida ham hech qanaqasiga muammosi yo'q. 4K 60 ta kadrni bemalol podдерживать qilib bera oladi. Batareyasiga keladigan bo'lsak, naqd 8,5 mAh. Aynan kompaniyani o'zi ta'kidlashicha 2 kunga bemalol yetib beradi. Mana ertalabdan kechgacha telefonda o'tiradigan o'zimizni zadrotlar bo'lsa, o'shalar bir kunda tugata oladi. O'shanda ham bir kun целый прям. Tasavvur qilyapsizlar. Agarda o'yinni o'ynaydigan bo'lsanglar va o'sha o'yinlar shunchaki time killer yoki bo'lmasam protsessorimizga janoqa ko'p nagruska bermaydigan o'yinlarda telefonimizni bemalol 10 soatdan 11 soatgacha ham o'ynasanglar bo'ladi. Agarda aktivniy shooter o'yinlar PUBG Mobile yoki bo'lmasam shunga o'xshash qiyin o'yinlarda bo'lsa 7 soatdan 8 soatgacha ham aktiv ravishda bemalol foydalansanglar bo'ladi. Xo'p, shoha o'yinlarda o'zi qanaqa ishlab berar ekan, necha FPS ochib berar ekan, shundan ham bitta gapir desanglar. Xo'p, PUBG Mobile va shunga o'xshash boshqa o'yinlarda ham telefonimiz to'laqonli 120 FPS ni ochib bera oladi. Bu telefonimizni bemalol ham tadin turnirlarga ham, klassika turnirlarga ham maslahat bera olaman. Sababi telefonimizning displeyi anchagina katta, TDMda ham zalyoklari anchagina zo'r va klassika uchun juda ham mos keladi. Sababi klassika turnirlarda displeyimiz katta bo'lishi kerak va telefonimizda laglar bo'lishi kerak emas va aynan mana shu xususiyatlarning hammasi mavjud. Zonani oxirida bo'ladimi yoki qanaqadir qiyin ko'p uyli compoundlarda fight ketadimi, ana o'shanaqa vaziyatlarda ham unchunchaga hech qanaqasiga laglarni his qilmaysiz. Lekin bitta sizlarga maslahat bermoqchiman. Telefonimizda yon ramka tomonlari metalldan ishlangan va bilasizlar, telefonimiz qizisi metall materiali o'zida issiqlikni ko'proq ushlab turadi. Shuning uchun ham telefonimizga bitta yaxshi cooler sotib olaylik. O'shanda hech qanaqa muammolar bo'lmaydi. Telefonimiz narxiga keladigan bo'lsak, O'zbekistonda hamma joyni
to'liq analiz qilib chiqqan holatda ayta olamanki, telefonimizni birinchi navbatda pamyatiga qarab va joylariga qarab 6 milliondan 6,5 milliongacha topishinglar mumkin. Agarda sal pulinglar kamroq bo'ladigan bo'lsa, lekin mana shu modelni sotmoqchi bo'lsanglar, bitta maslahatim, telefonimizni chiqqaniga unaqa ko'p bo'lmadi. Telefonimizni ochib ishlatib ko'rganlar bor va sotib olmoqchi bo'lganlar bor. Aynan o'shanaqa holatlarni ham idealni ozgina ochib ishlatilgan holatlarni bemalol 5 million so'mdan ham topsanglar bo'ladi. Birinchidan holat idealni bo'ladi, lekin ancha-muncha pulinglarni tejab qolasizlar. Keyingi modelimiz budjet jihatidan nisbatan ozgina arzonroq bo'lgan Poco X8 Pro modeli. Bu ikkita telefonimizda nafaqat narxi va xarakteristikasi ham yaxshigina bir-biridan farq qiladi. Masalan, displeyimiz AMOLED 659 dyum 120 Hz ni to'laqonli podдержка qilib beradi. Sezganinglardek, birinchi navbatda Pro model bo'lganligi uchun ham kichkinroq, ixchamroq qilib ishlangan displeyimiz va Pro Max modelida ozgina razрешенияsi, ya'ni kачествоsi balandroq bo'ladi, chem aynan mana shu Proga qaraganda. Bunda pasmas, shunchaki Pro Max modelida shu displeyimizni kачествоsi, razрешенияsi balandroq bo'ladi. Dizayn jihatidan umuman bir-biridan farq qilmaydi. Deyarli bir xil. Albatta, keyingi farqimiz bu albatta prosessorimizda. Prosessorimiz MediaTek Dimensity 8500 Ultra qo'yilgan. Prosessorimiz juda ham kuchli, o'yinlagan va kundalik hayotda ishlatganda ham ancha yillar xizmatinglarni bemalol qilib bera oladi va o'yinlarda ham sizlar xohlaydigan yaxshi FPSni va yaxshi grafikani bemalol ochib bera oladi. Lekin aynan mana shu filosofiyani juda ham ko'pchiliklar o'zimga o'xshab uncha tushunmaydigan bo'lsa kerak. Chunki ko'rib o'rganib qo'yganmiz, iPhone'larda Pro va Pro Max modellarida faqatgina farqi displeyning kattaligida va batareyani hajmida bo'ladi xolos. Lekin displeyimizni sifatida, prosessorimizni kuchida va telefonimizni o'zini kuchlilik potensialida hech qanaqasiga farqi bo'lmaydi. Absolutni bir xil bo'ladi. Shunchaki kimdirlar kattaroq displeyda ishlatishni xohlaydi, ba'zilar qulayroq, kompaktni ixcham displeyda ishlatishni xohlaydi. Shuning uchun ham Pro yoki Pro Max modellarini tanlab o'ziga sotib olishadi. Endi masalan aytaylik, mana shu telefonimizni sotib olmoqchiman. Lekin menga katta displeyli telefonlar noqulay yoqmaydi. Shuning uchun ham Pro modelni, ixcham modelni sotib olmoqchiman. Lekin Pro modeli Maxga qaraganda konkretni farqi bor, displeyda farqi bor, prosessorda normalni farqi bor va ishlash potensialida ham farqi bor. U sal g'alati bo'lib qoladimi? Shaxsiy fikrim mana shu tomoni ozgina g'alati bo'lib qolgan. Yana ham o'zingizlarning fikringizni kommentariyada yozib ketinglar. Endi kamerasiga keladigan bo'lsak, kameramiz ham xarakteristikasi bir xil. 50 megapiksel, frontalni oldi selfie kamerasi ham 20 megapiksel va ozgina farqi shu rasm tushirganingizda yoki video olganingizda ozgina soyalarda yoki bo'lmasam qanaqadir ranglarda ozgina farqi bor, fokusini ozgina sal boshqacharoq beradi xolos. В целом нормально. Kamera jihatidan janoqi katta farqi yo'q. Bemalol kamerasi bir xil deb ayta olsak bo'ladi. Unisidan xavotir olmaylik. Batareya tomonlama endi tabiiyki farq bo'ladi. Batareyamizning sig'imi 6,5 mAh ni tashkil qiladi. Telefonimiz ixcham bo'lgani hisobiga batareyamiz ham mana shunga moslab juda ham yaxshi. 6,5 mAh ni o'zi ham kichkina emas, juda ham baland degani va normal holatda ishlatsanglar bu telefonimiz ham 2 kunga zaryadkasi bemalol yetib beradi. PUBG Mobile yoki bo'lmasam shunga o'xshash shooter o'yinlarda bemalol 6 soatdan 7 soatgacha ham zaryadkamiz yetadi. Xo'p, ana endi juda ham ko'pchiliklar qiziqib kutayotgan aynan PUBG Mobile'da bu telefonimiz ham 120 FPS ochib beradimi, o'zining FPS ochib berar ekan deb so'rayapsizlar, qiziqayapsizlar bilaman. Aynan bu telefonimiz PUBG Mobile'da afsuski 120 FPS emas, lekin 90 FPS ni to'laqonli podдержка qilib berar ekan. Endi mayli o'rtoqlar, bu narsaga o'ylanmanglar, siqilmanglar, bo'lar ish bo'pti endi. Shohi, o'zi bu telefonimizni kimlarga maslahat berasan, o'zi sotib olishni maslahat berasanmi desanglar, da конечно o'rtoqlar. Agarda yangi telefon qidirib yurgan bo'lsanglar, telefonimiz narxiga обязательно arziydi. O'zi hozirgi kunda bu telefonimizni O'zbekistonda bozor narxida o'rtacha bemalol 4,5 million so'm atrofiga topib ishlatsanglar bo'ladi. Xo'p, bu telefonimizni shaxsan o'zim ko'proq birinchi navbatda kundalik hayotda aktiv ishlatadigan insonlar uchun va PUBG Mobile'ni janoqi pro darajada emas-ku, lekin yaxshi o'ynasanglar ham bemalol o'zinglarning uchun vaqt o'tkazish uchun o'rtog'inglar bilan yoki bo'lmasam tanishinglar bilan maza qilib shu kechga yataqqa o'tirib olib PUBG o'ynaysizlar, aynan shunaqa insonlarimizga bemalol tavsiya qila olaman. Sababi 90 FPSimiz ham juda ham yomon emas, bemalol maza qilib yaxshi gaming feelni his qilishga yordam beradi. Shu bilan o'rtoqlar, bugungi videomiz ham oxiriga yetib keldik. Agar videom sizlarga yoqqan bo'lsa, men o'zim maqsadimga erishdim. Har doimgidek o'zinglarni ehtiyot qilinglar, joninglar sog' bo'lsin. Hech qachon harakatdan to'xtamanglar. Xudo xohlasa, keyingi videolarimizda ham tez kunlarda ko'rishish nasib qilsin. Hammaga rahmat.